Kichkina garancha kuydiramadi. Kirchak. Katta kirchakni tortyapti. Odamda tushib olsin endi. Nasib bo'lsa. Bismillah, bismillah, bismillah. Xudo o'z panohida saqlasin, nasib bo'lsa, qo'llab-quvvatlasin. Omon inson sog' qo'yib olayiq. Juda vahima ekanmi? Ey Alloh. Xudo kuch quvvat bersin. Vaqtingizdan nima bo'lsa, yaxshi qo'yib olayiq, nasib bo'lsa. Xudoga shukr ko'tarilyapti. Nima bo'lsa ham yaxshini ko'tarib olayiq. Vaqti. Chay, men nima bo'lsam bo'lay ekanda, men qo'shilib chiqib ketay ekanman. Ha, o'tib ketdim. Mulla bakay. Ana. Yor chiqdimmi? Yerqan, ey, to'rtamiz bir burchakka o'tib olayiqda. Xudo nasib qilsa mana ko'tarildi. Kelyapti, kelyapti, kelyapti. Mulla bakay kelyapti. Shularni ustida yuribmiz mana. O'tib ketyapmiz. Yurib, mana. Odamlar tagimizda yuribdi. Ana. Gumbas kelyapti.